Assalomu alaykum qadirdonlar. Universal mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari. Galdagi mavzu pardalar hamda ishlatilgan gilamlar haqida bo'ladi. Ya'ni pardalar va gilamlarni narxlaridan hozir tanishib chiqasiz. Avvalom bir adres bilan tanishtiraman. Namangan shahri 5-inchi mikrorayonda joylashgan Yashil bozor nomli bozorning ichidagi eski bozor hisoblanadi. Videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qanonda boshladik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Mana shu pardadan boshlang tanishtirishni. Qanaqa parda bu? Bular hammasi eshik parda. Eshik parda. Bir qanotli, ikki qanotli eshik parda. Nomi bormi ularni? Toshparani, bir narsa parani deyishadi. Duxoba, duxoba. Duxoba. Toshli duxoba deyiladi buni. Toshli duxoba. Metri qancha buni yoki seli qancha? Bular ikki qanotli eshiklarnik 300 ming, bir qanotli eshiklarnik 200 ming. 200 ming deganingiz necha metr bu? 200 minglik 2 metr bo'ladi. 200 ming so'mlik 2 metr. 222 metrga to'g'ri keladi. Gulga qarab keladi buni. Ha, qimmatroq parda ekan bu. Qimmat parda bu. Mana sizlar tomosha qilinglar. Hamma biladi o'zi. O'zi narxini bilishadi ko'pchilik. Hamma biladi. Lekin sizda arzona? Bizda arzon endi bir ko'chaga qaraganda bizda arzon. Ikkinchi pardamiz mana bu. Ikkinchi pardam bu ham shunaqa bardoviy duxoba buni metr o'zi magazinlarda 100 ming. Bizda arzonroq. Buni metri hisoblanadimi 1 metr? 1 metr hisoblanadi. Biz bu ham eshik parda. Derazasi bor, eshik parda, bitta eshik, bitta. Hozir siz 1 metrini hisoblab sotyapsizmi? Ha, 1 metr 260 ming. 160 ming. 1 metri. Bitta eshik parda 2 metr bo'ladi. 2 metr bo'ladi, 160 ming. Ha. Aniq aytish kerakda narxlarni. Ikkinchisi qanaqa? Bu zarli para. Zarli para. Hop. Bularning metri 40 mingdanga to'g'ri keladi. 40 ming so'mdan 1 metr yoki 2 metr. 1 metr to'g'ri keladi, 40 ming. 1 metr 40 ming so'mdan ekan, do'stlar, azizlar, mana shu pardani. Qanaqa nomini deysiz? Buni zakan, parang, parang, tosh. Parang, tosh parang parda. Hozir yaxshi ketayotgan pardalar qaysilar? Yaxshi ketganlari mana toshlilar. Bu toshparan dedimlar? Yo'q, bu farash parda deyiladi. Farash parda deyishadi. Hozir yaxshi ketayotgan pardalar. Zarli. Qancha turadi bu? Buni 3 metri 180 ming. 3 metri 180 ming so'm. 6 metri 360 ming. Kelishilgan holda deyiladi. Biz aytishimiz bu 150 ming. 3 metri. Hozir 80 ming so'm? 150 ming. 150 ming so'm. 3 metr. 3 metr 150 ming so'm ekan. Do'stlar, hozir pardalar bilan tanishyapsiz. Pardadan keyin gilamlarga ham o'tamiz. Gilamlar mana shu yerda uzoqda emas. Xo'p, yana qaysi pardalar hozir? Mana turetsk pardalarimiz bor. Qanaqa parda? Turetsk pardalar. Turetsk parda. Turkiyaniki degan, ha? O'ta yupqa ekan, ha, bular, ha? Turetsk pardalar bu, ha. Bular to'rim. Prozrachniy. Qancha turadi bu, qanaqa hisob? 4 metr. Bular 50 mingda, magazinlarda 80 ming, 90 ming. 50 ming so'mdan 1 metrmi? 1 metr 50 mingda. 1 metr 50 ming so'mdan ekan mana shu pardani. Do'stlar, agar o'zingiz yashayotgan territoriyada qanchaligini bilsangiz, solishtirib ko'rasiz. Yana qanaqa pardalar bor? To'xtang. Mana turetsk pardalar. Nech puldan ishlan metri? 4 metr, metr 50 mingdan. Metr 50 ming so'mdan? Metr 50 ming so'mdan ekan. Mana oddiyroq, sal arzonroq. Arzonroq pardalar. Arzonroq pardalar. Buni 30 mingdan. 30 ming so'mdan. Nomi nima buni? Farash pardada. Farash yupqa parda. Yupqa pardalar. Yana anavi pardalar, ko'k pardalar qanchadan? Bular 1 tonni. 1 tonni. Yozing-chi ozgina. Ko'rinsin-chi. 1 tonni. Pardalar rangini ko'rib turibsiz. Metri qancha buni? Buni yo qanaqa? Bu eshik parda hozir. Eshik parda. 150 ming. 150 ming so'm. Nechi metr? 3 metr. 3 metr 150 ming so'm, ha? Tayyor bo'lishi. Ha, mana bu pardalar bilan ham tanishtiravering, mana bu pardalar bilan. Chiroyli ekan, qarang. Qarang, go'zal pardalar bor ekan. Qayerdagi yupqa, farash pardalarni ko'rsatyapsiz? Mana chiroyli pardalar ham bor ekan. Bular ham komplet. Yo'q. Qo'lingizdagi qanaqa parda? 1.20, 1.30, 1.50 qizim. Qaysi parang bular? Qanaqa parda bu? Bular komplet 500 ming. 500 ming necha metr? Ikkita mehrob, ikkita deraza, bitta eshik. Ikkita mehrob, ikkita deraza, ikkita eshik. Bitta eshik, bitta eshik. Ana shunga qancha dedingiz? 500 ming. 500 ming so'm. O'sha opchi necha metr bo'ladi? 12 metr. 12 metr 500 ming so'm ekan. Do'stlar, bo'lasizlar.
Hop yana kanaka pardalar. Mana bu pardalar kanaka mana bu. Bular ham xuddi shundoq. Xuddi shundoq. Azangori jigarangi. Nech pul bu? Bu ham 12 metr 500 ming bo'ladi. 12 metr 500 ming. Ikkita mehrob, ikkita deraza, bitta eshik. Ha, o'zingiz tikasizlar pardalarni? Ha, o'zim tikaman. Magazindan olib kelib o'zim tikaman. Molodets. 6 metr. Hop, deyarli pardalar bilan tanish bo'ldik endi hozir. Mana ko'rib turibsiz. Xo'p, azizlar, mana pardalar bilan tanish oldingiz. Ekrandagi nomerga telefon qilasiz. Biz hozir jivoy holatda so'raymiz. Qani nomeringiz nechi? 99li 616 5902. 5902. Xuddi shu nomer. Biz esa Glam pavilyoniga o'tib ketdik. Qani ketdik. Assalomu alaykum, xola. Ishlaringiz yaxshimi? Qarang, Glamlaringiz chiroyli-ku. 3.5 1 million. To'xtang. Mana Glamlaringizni hozir oldi birta ko'raylik. Xo'p, Glamlar o'ta ham chiroyli. Qaysi birdan? Birinchisidan boshlaymizmi? 3.5. Ha, 3.5 mana shu gilam. 1 million 400 ming. 1 million 400 ming so'm aka. 1 million 200. To'xtang, 3.5 1 million 400 ming. 400 ming. 3.5. Qayerda gilami bu? Bu Xiva, toza ilgarigi Xivadan. Toza Xiva chingilam dedim bular. Chingilam deydi. Chingilam deydi-da. Mana bu 1 million. Kami bu ham 1 million 400 ming so'mdan? Ozgina. Ozgina? Ha. Mana bu nechigi nechi? Bu ham 3.5. 3.5. Qancha bunda? 1 million 200 ming. 1 million 200 ming so'm. Nima uchun bu eski gilamlar ham sal narxi ko'tarilib qolgan? Oldingi narxi yo'q buni. Mana shu bo'lishi. Qimmatroq demoqchiman. Qimmat demoqchisiz, bular kachisvasi yaxshi. Kachisvasi yaxshi. Mana Mongoliyaniki mana. Mana Mongoliya, Mo'g'ulistonniki. Lichebni bu, lichebni. Vecherni? Lichebni, oyoqqadori, lichebni. Bu Mongoliyaniki. A mana bu Baku mana. Qo'qtoqdan lichebni gilamingiz nechiga nechi bu? 2ga 3. 2ga 3 narxichi? 700 ming. 700 ming. Qanchaga berasiz? Shu 700 ga beraman. Mana shu. Endi mana bu. A bu Baku. Bakuniki, Azerbayjon, Baku. Azerbayjonski. Aha, aha. Azerbayjon gilami. Nechiga nechi bu? Bu 2ga 3. 2ga 3. Do'stlar, mana yaqinroqdan tomosha qilamiz. Mana bular yaxshi. Yuvsa yuvilaveradi, tukilib ketmaydi. Tushmagan. A, dovoldan to'g'ri siz anaqangiz bozorga tushgan, siz rastangizga. Bozorga tushgan, dovoldan o'zim sug'urib olganman. Nech pul narxi? 550 ming. 550 ming so'm. Mana ular Xiva. Bular Xiva, O'zbekiston, Xorazm. Yo, Xiva. Xorazm Xiva-da. Haqiqiy Xiva bular. Bu Xiva nechiga nechi? 2ga 3. 2ga 3 gilam. Nech pul turadi? 550 ming. Bu 600 ming. Mana bu. Ha, mana shular. 600 ming so'm. 600 ming. Sotilishi 600 ming. 600 ming so'm ekan. Qaygacha 600 ming so'm? Yo, 2 oy 600 ming so'm qolasizmi? Mana mashaqqacha 600 ming. Do'stlar, mana tomosha qilinglar. Mana shu gilamlar 600 ming so'mdan ekan. Qarang, men sizga bitta savol beraman. Ba'zilar qimmat deyapti. Nima uchun qimmat ular? Потому что bu yo'q hozir. Потому что yo'q. Mustahkam demoqchi. Mustahkam. Krepki. Yo'ldan olib kelganmiz yerda. Yusa o'zini holatini yo'qotmaydi. Hozirgi jinnidan emas. Hozirgilar tuklari tugilib ketadi. Ha, buni shuda ikki marta solsangiz, yursangiz mishiq-mishiq bo'lib qoladi. Ha. Ashaqlarini ham aytib qo'yavering reklamaga. O'shuning uchun qimmatroq bular ham. O'shuning uchun qimmatroq. Endi uzoqroq qilib borar ekan do'stlar, gilamlar uzoqroq xizmat qilar ekan. Mana ko'rpachalarni ham sotyapsiz? 600 ming, ular ham sotiladi. Ko'rpachalar qancha ekan? Ko'rpachalarim bor, ana Dubay balqitlarim bor. Hammasidan bor. Universalni sotuvchi ekansiz. Endi qarang, mana ular haqida gaplashamiz. Bular ham shunaqa 600 ming. 600 ming so'mdan. 600 ming so'mdan. Mana nechiga nechi gilam mana? Hammasi 2ga 3. 2ga 3. Mana shular hammasi 2ga 3. Hammasi 2ga 3. 2ga 3, 2 metrga 3 metr gilamlar 600 ming so'mdan ekan. Mana shu gilamlar tanlab olasiz. Hammasi o'sha o'zimizni ilgariga davrda sifatli holatda ishlab chiqarilgan gilamlar. Yana poloslar ham bormi? Poloslarim bor, ana. Yuring, poloslarni ko'raylikchi. O'tiravering. Do'stlar, azizlar, mana poloslar. 2.5ga 5. Qayerniki bu polos? Bu rossiyski. Rossiyski poloslar. 2.5ga 5. 5. Narxi nech pul bu? 450 ming. Shuna turish 450 ming? Turish 450. 450 ming so'm. Mana 2.5ga 3.5. Turkiyaniki. Turkiyani polosi mana. Qancha turadi bu? Bumi? 400 ming. 400 ming so'm. Bir chekkadan eslab. 450, 450. A, 450. 450. Tortsangiz 400 ming beradi bozorda. Mana Xiva naqa daroshkamiz bor, eng toza. 1.5 ga turi 10. Eslab qoling, ha? Narxlarini. 500 ming. 500 ming so'm ekan. Mana mandaqa 1.75 ga. Mana bular. Ikkilarimiz bor. Ushlab ko'rsating. Mana mashinalar. Mana shu, ha? Ana. Bular 300 ming so'mdan. 300 ming so'm. Mana ularimiz 250 ming so'mdan. 250 ming so'm. Nechiga nechi? 1.5 ga 2.
Bir yarımga? İki. İki. Ha, bundan juda ko'p turi bor bundan. Ana bu asl turgan qancha o'zini osib qo'ygan? 200 ming so'm bu. 200 ming so'm ekan. Ana ana yerda turibdi 200 ming so'm ular ham. Mhm. Tushunarli. Mana bular sotildi hozir. Bular sotildi? Bular sotildi, ha. Ana bular sotilib ketdi. Xiva daroshkalaringiz qaysi? Mana Xiva daroshka. Xiva daroshkalar mana shu ekan. Nech pul ekan Xiva daroshkalaringiz? Bu ana u ham Xiva daroshka mana. Qancha mana bu? Mana bu ham Xiva daroshkami? Bu 150 ming. Mana 5 metr 200 ming. 5 metr 200 ming, uni qizil. Shunaqa. Polosi. Ha. Tushunarli. Mana buni almashtirib chiqarib yuboring. Xo'p, opa, bo'lmasam jivoy holatda nomeringizni aytingchi. 93lik. 93lik. 199. 199. 45 55. 45 ve 55. Ekranda ham turibdi. Ana shu nomerga telefon qilib, opa, mana gilamlarimni sotib olishingiz mumkin. So'rashib, bozor qilib, Moskovskilari bor mana. Moskovskilari ham bor ekan. Mana hali ham gilamlarni reklama qilyaptilar bozorda turib olib mana. Xo'p. Xo'p, do'stlar, azizlar, endi mana bu pavilyondagi gilamlarni ko'ramiz. Mana bu birinchisi qanaqa gilam? Bu Xiva gilam. 5x3. 5x3 narxi nechta? 1.300 kami bor. 1.300 kami bor ekan. Xo'p, mana bu qanaqa gilam? Bu Madonna, germanski Madonna deydi, shers bo'ladi. Germanski Madonna qidirayotganlar qadimgi davrdagi bu. Ha, ha. Nechiga nechi bu? 3x5 bu ham. 3x5. Narxichi? Bu 1 millionga kami bor. 1 million so'm kami bor. Germaniyadan kelgan bular. Ha, o'sha Serpati Germaniyadan chiqqan bu. Mana buchi. Bu Turkiya bilan O'zbekiston sammesmi bu? Turkiya bilan O'zbekiston sammesmi. Birgalikda ishlab chiqargan. Qayerda ishlab chiqargan bu O'zbekistonda? Ha, O'zbekiston ishlab chiqargan. Samarqandda. Samarqandda. Ilgariroq gilam ekan. Ha. Nechiga nechi? Serpati chiqqanda. Bu ham 3x5 850 kami bor. 3x5 850 kami bor, ana ko'rdinglar. Do'stlar, men atayni gilamlarni narxlari bilan bir chekidan tanishtirib kelyapman. Sababi esingizda qolsin-da, o'zingiz yashayotgan territoriyada gilamlar bilan solishtirib ko'rasiz. Lekin yangi gilamlar bilan emas. Yangi gilamlar bilan bularning o'rtasida farq bor. Bular uzoqqa boradi. Bular uzoqqa boradi, ya'ni uzoqroq xizmat qiladi degani, yusangiz ham. Ya'ni bu ham Turkiya, bu zibor nimasi, sammes nimasi, bu haqiqiy Turkiya bu. Haqiqiy Turkiyadan kelgan. Turkiyadan ishlab chiqargan. Nechiga nechi bu? 3x5 bu ham. 3x5 katta gilam ekan. Nech pul ekan endi bu? Bu 1 million 100 ozgina kami bor. 1 million 100 ozgina kami bor. Mana bu O'zbekistonniki ekan. Bu O'zbekiston sammesini chiqqan 3.5x5. Qayer bilan sammesni? O'zbekiston bilan Turkiya. O'zbekiston bilan Turkiya. Nechiga nechi? Bu 3.5x5. 3.5x5. Aha. 3.5x5 nechi? 1 million chekami bor. 1 million chekami bor. Mana bu. 3.5x6. 3.5x6 chiroyli. Bu o'sha Turkiyaniki bu haqiqatan. 3.5x6 metr ekan. Haqiqatan Turkiyaniki. 1.5 million. Agar uyingizga kerak bo'lsa, mana shu gilamlardan sotib olishingiz mumkin. Mana bu qanaqa gilam bu? Bu O'zbekiston Madonna bu. O'zbekiston, ha, ilgariga Madonna ilgari yoshligimda ko'rgandim. Nech pul bu? Bu 4x5.5. Bu 850. Ozgina kam bu. 850 ming so'm qo'llarni ushlab tortib, mayinchaga berasiz deb turib bozorga qo'yasiz. Mana bu qanaqa bu? Bu 4x5. 4x5. Buncha qimmatroq yuradimi? Bu 1.5 millionga ozgina kam bu. 1.5 millionga ozgina kam bu. Qayerniki bu o'zi bu? Bu Turkiya bu o'yin bu. Turkiyaniki. Mana bu polosalar qanchada? Bu 9x3 500 ming so'm. 500 ming so'm, 9x3 500 ming so'm. Xo'p, mana bularga nech bildim? Bular qayroqumlar 600 dan kam bu. Qayroqumlar qaysi? Mana bu qayroq. Ha, mana shular. 600 ming so'mdan kam bir. 4x3 dan. 4x3 ekan-a. Mana bular qayroqum bu ham? Ha, u ham qayroqum. Mana bu qanaqa gilam? 3x6 turetski Madonna. Turetski Madonna. 50 ming. Mana ko'rib turing. Nech pul ekan? 3x6 1 million ekan bu. 1 million ekan bu. Xo'p, bunisichi? Bu ham 3x6. 3x6. Bu 900 ekan bu. 900 ekan bu. Bu 3x5 turetski Madonna bu. Bu 850 ekan bu. 850 so'm, mana bu chiroyli. Bu 3x4, mana shu gilam sotilgan 680 ming so'm. 680 ming sotildi, 3x4. 3x4. 680. Mana bu Madonna. Bu germanski Madonna. Germanski Madonna. Qancha sotildi bu yoki sotiladi? Sotiladi, bu 750 ozgina kam bu. 750 ozgina kam. 2.5x5. 2.5x5. 380 kam bor. Mana bular. 2.5x3.5 350 kam bor. Mana bu yomon qilib kelyapti, mosur ekan. Mosur. Mosur yerga qo'shib, odamlarga qiyin bo'ladi. 380 dedim. Yo'qotishadi degan umiddamiz. Mana bu kichkina gilamlarni aytib qo'ying, keyin shu bilan bu yerda. Bular mana Saturn deydi, germanski gilam bu 350 kam bor. Ana Moskovskiy shers gilam bo'ladi, u 180 kami bor. Do'stlar, mana qaranglar, mana oxirgi gilamni aytingchi. U 2x3 380 kam bor. Yangi ishlamagan narsa bu. Mana shu gilamlarni sotib olmoqchi bo'lsangiz, albatta ekrandagi nomerga telefon qilishlaringiz mumkin.
Xo'p, jivoy holatda nomeringiz 7-chi, nechchi nomeringiz? 91-lik. 91-lik. 352. Xo'sh. 98-08. 98-08. Mana bular ham sizdan, nech bular mana bular polos? Bular 300 ming so'm nazaridan kam ekan. 300 ming so'mdan poloslar-a? Kami bor, ha. Kami bor, ya'ni 300 ming so'mdan yana kam bor ekan. Do'stlar, azizlar, ko'rsatuvni mana shu yerda yakun yasaymiz. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr azizlar, sog' salomat bo'linglar.